artur eshi degan tennischi o'tgan o'tgan asrni eng mashhurlaridan umrini oxirida bedavo dardga chalinib o'lim to'shagida yotganida bir muxlisi xat yozadi artur nima uchun aynan sen shu dardga chalinding shunlar judayam chiroyli javob bergan dunyoda necha milliard aholi bo'ladigan bo'lsa o'shani faqat 50 millioni tennis o'ynashni boshlaydi o'shalardan 5 millioni tennisni o'ynashni haqiqatni eplaydi shularni 500 yuz mingtasi professional tennis bilan shug'ullanadi shularni ichida saralanib saralanib faqat elliktasi u yetib keladi ikkitasigina finalga chiqadi o'sha finalda men g'olib bo'lganman qo'limda o'sha kubokni ko'tarib turarekanman men allohga men xudoga nima uchun aynan men deb so'ramaganman shuncha milliardlar orasidan nega aynan meni tanlab oldingeb endi shu dardni berganda so'rashga uyalaman deb aytgan ekan